Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari. Bugungi sanamizda 29-dekabr haftani payshanba. Birinchi qoringa, xudo xolisa. Payshanba kuni. Ana. Zotilmaganmi bu jon? Toza? Galishtin emas bu. Zo'rini qidirayotgan okalarimizga xudo xolisa, inshaalloh uyaltirmaydigan edan. Nechinchi qorin bu? Birinchi qoringa. Birinchi qoringa. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin deganlarga tavsiya qilamiz. Hali 10 kunligi bor jonivorlar. Mana. Azizam ham. Zerikkan ekan, yurg'izing, yurg'izing, u yoq tepaliga yurg'izing. Ke, yur jonim. Qo'l bolasi. Hurmatli obunachilar, manzilimiz Toshkent viloyati, Toshkent tumani sanoatda joylashgan Toyragan muzlari mana. Toyragan fermalaridan doholasi video obzor chiqaramiz. Nemis. Kanalimizga mehmon bo'lsangizlar, podpisasiz tugmachasini bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Kuni kecha chiqargan videomizda xudo xolasa mollarning hammasi sotildi. Mana yangi partiya. Yangi partiya bular. Hayzli fermamizdan xudo xolasa kelasizlar. Bu fermada rossiyski ham bor, nemis ham bor. Semitalan bor. Semitalan bor. So'raganingiz topiladi. Bismillahir rohmanir rohim. Mana o'rtoqlar. Yuring, nargini olib chiqamiz. Narxi nechta bo'ladi, xo'ja? 5000. Ya, aytiring. Mana hurmatli obunachilar. Xudo xolasa mol haqiqatda baqaybat, yerga yopishgan. Yaxshi. Uzunligi ham bor. Olgan odam mazza qiladi, baraka topadiganda. 31 million. Prost so'rayapsiz. Qayerga o'tasiz? Mana o'tadigan joyi bor ekan. Ostlari chiroyli lekin. Yo'q. Haqiqatda aytganingizchali bor ekan qirolichaga. Qirolichalarda. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin deganlarga xudo xolasi tavsiya qilamiz. Bemalol aloqaga chiqurish aloqaga chiqishingiz mumkin. 99li bilan. 707. Nechili kodi? 99li. Ha, 99li 707 850. 850 raqamiga telefon qilishingiz mumkin. Ana nima bo'ldi aniqiz? 99li bilan 910 73 73 raqamiga Telegram orqali gaplashsangiz ham bo'ladi. Ha, ikkinchi nomeringlar 99li 707 850. 99li 707 850 bu ikkinchi nomer. Xohlasa mana zo'rini qidirayotganlarga bemalol kelib sinab olishingiz mumkin. Necha kunda tugadi bu inshaalloh? 10 kunligi bor. 10 kunligi. 10 kunda tugadi, nemis. Ketdi navbatdagi sigirimiz, undan keyin rossiyskini chiqaramiz. Mashalloh, ketdi. Mana hurmatli obunachilar, bu ham haqiqatdan mana bunaqa bo'ladi mol boqish. Ko'ringlar. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin, qidirayotganlarga rossiyskini udar varianti. Bir yurg'izing qani. Bu ham birinchi qorini. Bu ham birinchi qoringa, xudo xolasa. Telefonda kichkina ko'rinishi mumkin. So'rasanglar, katta mol, haqiqatdan ham bemalol. Oldi tarafdan ko'rsatamiz yuzlarini. Yo'q, jonivor. Aqlli. Chiroyli. O'zi ham anonisi ham bichimi ham bor ekan. Yemishiga, sog'ligiga. Hamma narsasiga. Bu onaning qonida kelib tug'ilgan variant-a? Onani qoniga kelib cho'tib tug'ilgan variant. Lekin boqqan odamga ming rahmat. Cho. Ha, boylovda turgan bular. Mana kallasini olib qo'y, kallasini. Kallalari ham chiroyli, haqiqatda ideal. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin deganlarga, rossiyskisiga qidirganlarga. Hurmatli obunachilar, kelasizlar mana Toyragan fermalarida. Bundan zo'rlari ham bor. Nechta bor yana chiqadiganlar bor? Hozir yetib turyapti ikkita. Ikkita, ha? Ko'p, molimiz ko'p. Mol ko'p. Kelib ko'ra olsa, tekshirib ola olasiz.
İçkarda yetilokalar nimalar bor? 25 kiloları bor. Bunda holat ularni chiqadamiz keyingi hafta, yangi yilda. Hop, bu nechi kunlik nasib qilsa? Bu 15 kuni bor buni. 15 kun ha? Ular sal 25 kiloydi. 15 kunlik bor ya jonon. Yo'q, jonon. Haqiqatan ham. Oyoq ko'tarmasa jonon, so'zkalari ham. Jingir jingir. Mana o'rtalib bemalol telefon orqali kelishib, so'dalashishingiz mumkin. 99 limina 707 80 50 raqamiga 99 limina 910 73 70 raqamiga bog'lansangiz, mana shunda rossiyskiy go'zallari bor ichkari. Bular 15 kunlik bor. Mana haqiqatda etudingizni maqtagandek bor ekansiz. Bundan zo'rlari ham bor, xudo xolisa. Opa singillar. Bora, jup qilib bitta yana ochib qo'ysan, shoqilingni. Yaxshi, zo'r edi. Ayni 20 kunda tursa ham. Mana o'rtalik ketdi. Mana Odil aka, opasi. Bismillahirrohmanirrohim mana. Opasi. Ikkinchi qoram. Yerga yopishgan, pardoz ko'rmaganidan, hurmatli obunachilar. Odil aka. Labi. Mana hurmatli obunachilar. Molim bormi? Desa, ha bor deydiganidan. Mana ko'ringlar. Yerga yopaloq yopishgan. Xudo xolasi inshaalloh buni eng kamida 10 ta bemalol o'ynab kulib bolasini oladisizlar. Mana chistiy rossiyskiy basharasi, tanasi, hamma narsasi yetib turibdi. Qadimgi eski rossiyskiy dedi. Ikkinchi qoringa. Xudo xolasi 30 taga beraveraman tursa, xudo xolasi. Boqqanga ming rahmat bor. Chaj jana, chaj. Mana ko'ringlar hurmatli obunachilar. Xudo xolasa uyalmaysizlar. Bemalol tavsiya beramiz. Oyoqlariga e'tibor beringlar. Shaharda shunchalik yuribdi, o'ylamang. Mana tolada yuriladi. Juda ham chiroyli. Parkatga ham tushadi 100%. Xudo xolasa. Mana jonim. Bir uka xonim bor. Uka xonim. Ha. Uchaning otasiga rahmat. Yo'q. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana. Haqiqatan ham qaynagachingiz ko'rgani qaynisingiz havas qilib o'tiradiganidan. O'rtoqlar, lekin haqiqatan bichimi kvadrat. Belini qarang, buni to'xtating bu jonivorni, kaltaravushi. To'xtat, fonga qo'yinglar shuni. Fonga. Fonga. Bu yo'q, bitta shuna telefonida. Kel jonim. Kel. Mana fonga tushadiganidan ekan. Xudo xolasa mana orqasidan olib ko'rsatamiz. Mol juda ham ideal. Kenligini qarang, kenligini. Kenligini qarang. Sutor bo'ladi bu. Qarabil, deb bu jonivor, qarabil. Yaxshi anu gapimizga mos ekan, ha? Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin deydi-yu. Zo'ridan, yo Odil aka, zo'ri, zo'rini so'raganlarga mana. Zo'ri, buni narxini nima deysiz aka? 30 million kami bu. 30 dan siylab berasiz. Siylab berasiz. 30 litr sutga. Nechi kunligi bor buni? Bu xudo xolasa 1 oyligi bor. 1 oylik, ha? 1 oy, anda 20 kun deb. Ha, 1 oy tuzamiz. 25 kun ichida tursa ham. Lekin ikkinchi qorim, sraz otib yuborish mumkin. Ta soladi, soladi. Bular orqani qarang, kvadratni qarang, belini, kengligini. Ana mana to'shlari ham. Oyoqlari ham baqbat. Mol juda ham sifat. Lekin olgan odam maza qiladi. Manzilimiz Toshkent viloyati, Toshkent tumani sanoatda joylashgan Toyragan fermasidan rossiyskiyni 30 litrligi udari. 30 million kami bor. Qo'ng'iroq qilib bemalol savdolashishingiz mumkin. Jupiga, toqiga, Toshkent viloyati bo'ylab dastavkalar bemalol qo'yib kelishasizlar. Viloyat bo'ylab dastavkalarni kelishilgan holatda qilib berishasiz. Havas qilganlarni xonadonida shundoq sigirlar. Shundoq sigirlar to'lib tursa qarang. Yapaloqligini. Chu. Hammaga omad tilab qolamiz o'rtoqlar.